Hisobli bola bormisiz? Ey hoji aka, bugun laykni bosasiz. Azamjon, obunachilaringiz bor. Laykni bosib, подписка ni qilib turibsiz, Azamjon. Shu video emas, erkakcha gap, bitta gapim gap. 500 ta layk bossangiz, hoji aka, 500 ta layk kim bo'lsa 5 laykni bitta chiroyli bo'g'ozmasi qo'chqorcha beraman. Ey, laviz laviz. Laviz laviz. Bugun qanaqa qo'ylar bor? Xudo xohlasa bo'g'ozlar bor, Azamjon, eksportga bo'g'oz 150 ta qo'y kelgan, Azamjon. Ey, narx sut ekan mahir. Narini pachaq qilib qo'yib beraman. Bo'g'oz katta yirik soliqlar bormi? Ey, 90liklari bor boya. Bo'ylar ya. Bo'ylari 90liklari bor. Narx qanaqalar chiqadi bugun? Eng arzoni bor, eng 2,5 arzon. milliondan qo'y chiqadi. Ey, 2 million 500 da. 2 million 500 mingdan Aniqmi? soliq qo'yib beraman. Boshladikmi? Boshladik. Tamam, barbar aka. Ey, aka, Qirg'izistonni zo'r so'lig'idan olib boqaman dedingizmi? Bir havasga olib boqaman dedingizmi, aka? Mana o'sha qidirgan qo'ylaringizdan yetib keldi. Qo'ying bormi deb aka mana bunundaqasini aytadi. Ey, hadeb ham bunundaqasi kelolmaydi. Bir kelib qoldi. Bundaqasi hadeb kelmaydi. Ulgulib qoling deydi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon, sizni kanalingizda bugun yangilik bo'lib ketibdi, ey. O'zgarish bo'lib ketibdi degan akalarimizga akalar videoni ko'rib bittadan like bosib qo'ying. Aka, xudo xohlasa siz qidirgan qo'ylardan yetib keldi. Buni uni qarang, mo'jizaviy variantidan naq tug'ay deb turgan katta yirik partiya so'liqlar yetib keldi akalar. Nima deydi? Bu qo'yni ko'rib tur akalar, mashalloh deb kommentariyaga yozib keting. Xudo xohlasa odamning ko'zi yomon deydi. Bu qo'yni ko'rgan obunachilarimiz xudo xohlasa mashalloh deb kommentariyaga yozib keting aka. Ha deb kelavermaydi bundaqasi, dangal ha deb kelavermaydi. Qo'ylarni o'ta yirikligiga yetib olib bering deydi-yu. Ey aka, buni uni qarang aka. Bugun insofli bolaga yangi trendda. Insofli bola bugun YouTube'da partlataman deyaptilar. Yo'masam akalar, xudo xohlasa, bugun hafta kuni aytib ketamiz. Akalar, hafta kuniga bugun juma 2025-yil 14-noyabr. Xudo xohlasa videomizni oxirigacha ko'rib turing. Bugun siz izlagan so'liqtoz legendarni va udorlarni yetib keldi. Aka, bir qayib qilgani boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying. Yo'masam o'sha insofli bolani trenddalar o'zlari deydi-yu. Assalomu alaykum ashaddiy obunachilar. Insofli bola bormisiz? Kelib oldingizmi? Xudo xohlasa bugun borib YouTube, Instagram, WhatsApp portlataman. Ey! Va o't qo'yib beraman hamma yoqqa. Ishoning, bugun borib insofli bola yorib berasan deb qo'ying aka, yoqib beraman narx qo'shdi. Laykni bori yurak. Dollarlar qo'ylar so'mda chiqadi. So'mda chiqadi. O'zbekiston turibmizmi? Ha. So'mda chiqadi. Joni hisob bo'lsin. Akalar, mana uni qarang. Mashalloh. Akalar, haqiqatan qo'ydi bir havasga baqaman dedingizmi? Mana aka, havasga baqadigan qo'y yetib keldi. Qo'ydi legendarni bir quloq basharalariga yetib olib bering aka. Mana aka, oq yuz. Mana uni qarang. Mashalloh aka. Afg'on. Mana akalar, afg'on qo'chqor qo'shilgan, lekin mana uni qarang. Mashalloh. Onasi Arashan, otasi Afg'on. Otasi afg'on. Ha. Onasi Arashan. Mana akalar. 80 Mana uni liniyasidan aka. 80 liniyasidan liniyasi bor qo'ydan olib baqaman dedingizmi aka? Bo'ylari Azamjon, bo'ylari 85 plus, hemen 85 plus. 95 ham chiqsa kerak bular. 95 ham bor-u. 85 ham bor. Kichkina qo'ylar san bu qo'ylar o'lchamab tushishligiga metr qani metr realni video qilamiz. Eshitib turing. O'lchab beraman. O'lchab video qilamiz. Metrajni qo'ylar kelgan. Joni hisob bo'lsin akalar. Desangiz, maza qilib video qilamiz. Ha. Yurakdan obunachilaringiz bor, ey. Metr topib keling. Olaman men. Bugun ha Bilasiz, kechachilarni yoqib yuborganman paytida. yoqib yuborgansiz insofli bola. Ey, obunachilaringiz ko'pchilik taniydi meni. Hop. Xudo xohlasa insofli bola, ey, ota-onangga mingdan ming rahmat. Gap yo'q, shunchalik qo'yib kelibsan. Qo'y olmasam ham otangga rahmat deb yozdim deb qo'ying aka. Ha. Yoqib bugun. Narxlar sinadi. Bo'g'ozlardan xudo xohlasa bundan keyingi partiyalarga ham bo'g'ozlar bor. Xudo xohlasa. Udorlaridan mana akalar. Buni uni qarang bay. Bir havasga olib boqaman degan akalarimizga qo'ydi legendarni variantini yetib keldi. Qo'ydi qarang aka. O'ta katta o'sha metrajni deydi-yu, ey. Aka, bundaqasi hadeb kelavermaydi. Gapni eshitib turing. Bundan bag'da eshitib turing. Nesli qo'y kanalingizga umuman chiqmaydi. Faqat o'zimni chiqaraman. Ey! Mendan boshqa odam chiqmaydi kanalingizga. Bugun Eshitib turing, bugun emas, bugundan keyin ham mendan boshqa odam kanalingizga chiqmaydi. Faqat insofli bola chiqadi. Qora qo'y kam chiqadi, faqat sariq Bugun qo'y chiqadi. Arashallarida. Arashallar chiqadi. Joni sog' bo'lsin, akalar, ey. Havas qo'ring. Ba'da Azamjon kanalimizda xudo xohlasa obunachilarni bilasiz. Azizbek usta ham ko'rasiz. Hop. Xudo xohlasa bundan ba'da to'lka o'sha rekta yuradi kanalimiz. Rekta yuradi, Xudo xohlasa qora qo'y kam chiqaramiz obunachilar. Bilasizlar, men местный qo'y olib kelmayman. Xudo xohlasa o'sha Qirg'iziston o'sha kindigidan yuragini so'rib kelganman Azamjon. Sog'liqlari bor. Hoji aka bitta laykni bosing shaytiga. Dangali gapda laykni bosing. Men narxini bor, ey 15 million, 20 million qo'yiladi, qo'yiladi Azamjon. Xudo xohlasa 10 millionni ham pastida chiqadi. Pastida bo'ladi. Joni sog' bo'lsin. Aka, mana shu qo'yni qarang, 1,5 ming dollar. Ey, mana aka, mana shu qo'yni siz aytadi. Mana buni qo'ydim deb bir qarang. Havas qilib qo'ring. Ey, Mana qo'ydi bor, ey havasga baqadan qo'yiladi Azamjon. Havasga olib boqaman degan akalarimizga xudo xohlasa qo'ydi qarang aka, kichkina o'zimiz jaydari qo'ylar emas. Mana uni qarang. Ushlab ta metr bor ekan, ushlab Yo'q, tasla. Azamjon, metrimiz sinib qolibdi. Yo, Azamjon. narigi metr eshittiring, bunday qilib, realni qilib, tasla, ushlab. Uni metr bo'lsa ham o'lchaylik, ichcha vaqtimiz ketsa ham, haligi bo'ylari bir realni bo'ladi, insofli bo'ladi deydi-yu mana. Mana. Ushangda tars haligi obunachilarimizga bir ko'ngil xollik bo'lmasin deydi-da. Nari tomonni beray ekan shekilli, yo'q, qani? Yo'q, bu nari tomonni bering mana. Uch tomon. Ha, ana shu tomonni bering. Siz bunday qiling mana. Aka, qo'yni bo'yi mana bunday qilib o'lchanadi. Ushlab turing mana. Azamjon bo'yi 90. Qani ushang. 90 dan ham o'tib ketyapti inson. Ushlab, mahkam ushlab turing. 90. Ushlab turing. Siz 85 da yurganingizda 95 ga qarab ketyapti. 92 mana. 92. Ey, Mana bor, buni bo'yini o'lchab soat ala qilish emas maqsad Azamjon. Mana bor, o'sha xumarbozlikqa ishdan charchab kelganda azina makkani tashlab qo'yib. Bunday qilaylik-da, insofli bir eshitib turing. Deb turgan. Videoni realni qilaylik-da. Bitta tas bo'yini o'lchab ushlab ko'rsat. Yana bir ikkitani ushlab ko'rsataylik obunachilarimizga. 90 dan baland qo'yiladi. Siz bo'yini o'lchamabsiz-da. 90 baland qo'y, 90 dan baland qo'y. Azamjon, Oh. ko'ngil mikinchikini yo'q bilasiz, valasalasi yo'q azmi, shogirdlar serab. Hop. 90 plusliklari bor, 95lari ham bor buni ichida Azamjon. Endi Azamjon buni 85 ham bor-da. Ha, har xil. Har xil. Endi buni 5 xil barobar emas Azamjon. Ha. Video qilib berdingizsa, o'sha Tashlab beraverasiz. Tashlab beraverman. Endi buni Azamjon bitta qo'yga, ikkita, uchta qo'yga Azamjon. Akalar. Pul yetadigan odam bor, 10 ta qo'yga pul yetadigan odam bor. To'g'ri gap, akalar. Mayda nechi bosh o'zi insofli bola? Mayda 14 bosh. 14 bosh, akalar. 14 bosh. Bitta qo'chqori bormidi ichida? Bir dona o'sha afg'on qo'chqor. Bir dona akalar qo'chqori bor. 13 bosh bo'ladimi o'shanda sog'lig'i? bosh bo'ladi, ha. Sog'lig'i hammasi bo'g'oz, 100ga 100. Xudo xohlasa Azamjon. Akalar, buni qarang, 95, 90 plus minus soliqlarni bir Azamjon havasga olib boqing. Mashina olaman deb turgan obunachimiz bor-ku. Ha. Mashina olmasin. Ha. Dangal gapni gapirish kerak. Buni bolalar beradi mashinani. Buni qo'ydi bor-ku, 14 tani bittachaga shuni torsin, mashinadan bor-ku, foyda yo'q. Bundan Ha. bari tish kelyapti, zaparabkani ham bekitadi. Zaparabkani ham bekitadi. Mashinani olmangda siz mana qo'ydi oling hoji aka. Boqingda bitta tug'ib bersa o'zi bir maza qilib yuborasiz. Ey. Bu mashinani olaman deb hoji aka ulug'ingiz Rossiyada qiynalib ishlayapti. Ha. Buni foyda qiladigan narsani olasiz, mashinadan zo'r kayf beradi hoji aka. Joningiz sog' bo'lsin. Insofli bola, ey. Bir kelib qolibdi lekin akalar, insofli bolaga haqiqatdan qo'ydi, qarang. Ham kelaolmaydi, dangalli gapda. Ha deb ham kelavermaydi akalar, haqiqatdan ha deb kelavermaydi. Bundaqa noyoblar akalar kamdan kam. Dangal ha nima deydi? Kamdan kamda akalar bundaqasi ha deb kelavermaydi. Ha deb Buni uni qarang bir. Mashalloh deb kommentariya yozib ketasizlar. Insofli bola. Azamjon, xudo xohlasa yoshlarni aytib qo'yaylik. Ha. 2 tish, 4 tish, 6 tish, 8 tish yo'q. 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 6 tishga ham endi o'tyapti. Olti tishga ham endi o'tyapti, akalar. Endi o'tyapti 6 tishga. Mashalloh akalar. Siz bilan bizga ham anaqasini olish, boqish nasib qilsin akalar. Qarang, odamni kuchi yetmaydi akalar. Qarang, voy. Odamni kuchi yetmaydi deydi. Mana akalar, mana. 6 tishga endi chiqaryapti. Endi chiqaryapti Mana akalar. bu ikkita tuqqan, uchinchisini endi tug'adi Endi aka. uchinchisi tug'adi. Qorinda uchinchisi. 4ta 5ta tuqqan deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Adashasiz. Endi ikkita tuqqan qo'y, uchinchisiga tug'adi. Birinchi, ikkinchisiga tuqqan qo'ylar. Shunaqa. Mana akalar, endi tug'adi. Xudo xohlasa nima deydi? Ikkinchisini ham endi tug'adi. Yosh akalar yengasi qo'ydi qarang. Yirik. Mashalloh. Ikki tishmi? Ikki tishdan Ikki tishdan endi to'shga o'tyapti ekan o'zi ham. Bitta tuqqan. Bitta tuqqan akalar qo'ydi qarang, voy. Mashalloh. Aziz haligi insofli bola, hammasini bir joyga narxi bo'ldi, tamom. Siz yorvoning. Bir joyga shuni Cho'ntagida pul bor, yuragida o'ti bor, bormi obunachi? Bor obunachilarimiz navval, ey. Bo'lsa hammani bir joyga borib, mana bor 10 milliondan, 9 milliondan deyish kerak yo'q. Hop. Bir joyga olishadi 8 milliondan. Ey, Bir baraka. Ey, aka. Nima deydi? 10 million, 9 million. Mayda chanlash kerak yo'q. YouTube'da ham yosh bola ko'rmaydi-da. To'ppa to'g'ri, uni opatalar ko'radi Azamjon. Borib, ey. Azamjon onlayn savdoda yosh bola ko'rmaydi buni hali. Instagram emasda bir yosh bola ko'radigan. Bola degan narxi 8 million so'mdan. Onalar ko'rishadi Azamjon 8 milliondan ey. Xayriga bir nima o'tib beraman. Joningiz sog' bo'lsin, akalar, savdo sunnat. Ozgina o'tiladi, telefon qiling, savdo sunnat. Dangal savdo sunnat. Mana uni qarang. Ha deb kelavermaydi aka, bundaqasi. Realni gap, ha deb kelavermaydi. Buni aka kilasini endi insonlar tortganmiz, tortmaganmiz buni. Azamjon endi bu kilani tortmaganmiz o'sha 80 kilo bordi qo'ylar Azamjon. 80 kilo 70 kilo oshiq. 80 kilo, 70 kilo oshiq lekin akalar, o'shlar 100 kilo ham chiqarsa kerak. Inson shu uni qarang. Xotirjam chiqadi. 100 kilo ham kelaversa kerak, ash qo'ylar, ey. Bor, ey, YouTube'ga qo'y chiqyapsiz-da. Hop. Har kuni qo'y chiqadi-da, o'sha qo'y. YouTube'ga qo'y chiqmay, men chiqmay qolgan kunim yo'q Azamjon. Lekin qo'yni chiqaraman. 4,5 milliondan ham bo'g'oz qo'y qo'yib beraman. Qo'y bilan qo'yni farqi bor. Qo'yda farqi bor, aka. Joningiz sog' bo'lsin aka. Mana. Men Mana uni qarang. yaxshi puldan olib keldimmi? Chiroyli qilib Hammasini bir joyga olsa 8 million so'mdan xayri bor. Hammani bir joyga olsa Azamjon, xayr emas. O't beraman shayda. Qanchadan o'tasiz? 50 ming emas Azamjon. Buni unga 100 ming so'mdan o'tadi. Ey, instabli bola, eshit turing. 100 mingdan emas, 200 da o'tasiz. Mardga mardmiz, tamom bo'ldi. Buni xayri bordi, barakasi bor. To'ppa to'g'ri, ey. 7 million 800 ming. Ha. Bu o'taversa obunachilar. Bo'lsa bo'lsa mana 7 million 800 ming so'mdan otangga rahmat. Insofli bola. Bir joyda. Like 10 ta bosib qo'ydim deb qo'ysin. Bir baraka. Akalar mana, ey. Shaytiga bitta like-ni bosib qo'ying. Bu bor, like-ga hech bola olmaysiz Azamjon. Like-ga hech bola olmaydi, akalar. Mana. Azamjon ko'proq odam haligi Tarqaydi. Tarqaydi Azamjon. Mana akalar. Uni qarang. Mashalloh. Siz bilan bizga ham qo'ramiz mana, mana qo'l. O'zi 10 milliondan qo'yishim kerak endi kanalimiz rivojlanishi uchun. Rivoj uchun. Bitta obuna tugmasini bosib qo'ysa, Hop, mana Azamjon 50 ming ta obunachimiz bo'lsa Azamjon keyin sekin bir Aniq hisob nima deydi? bo'ladi. 10 milliondan qo'ysak yarashadi. Ha. Obunachilarimizga bo'lsa bo'lsin, insofli bola siz davronida bir kayf qilib boqsin. Bor menga 1 kilo 2 kilo go'shtga foyda olsa bo'ldi. Menga 50 ming 60 ming deb yolg'on gapirish kerak yo'q. Ha, bir 2 kilo go'shtga Menga olsa borib bo'ldi. uni 200 ming foyda qilsam, men xursand bo'lib sotaman Azamjon. Mana qo'yni o'zi 1 milliondan foyda qilsa sotish kerak, 200 ming so'mdan foyda qiladi menga o'shanda Azamjon. O'shanda. Men roziman. 7 million 800 dan bir joyga olib borib tashlab berasiz. Dastlabki anchalar qilib qurolari. Bir baraka, ey. Voy, Samarqand, Buxoroga ham dastlabki qilib beraveraman Azamjon. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda 1 kilo qurt, 4 ta patara bilan boraman. Bir baraka. Akalar, ey, mana insofli bola haqiqatan insof trend bo'lib ketdingiz. Gaplar ham, ey. Yaqib borasiz, aka, mana uni qarang, mana shu qo'y. Mana uni qarang. Uncha muncha odam deydi yo'q bundaqasi aka. Qo'chqor onasini ko'rsatmayapti. Mana. Qo'chqorni onasi bu hozir. 80 liniyadan. Hop. Uni bolasini bor aka, ikkinchi. Buni bolasimi hozir? Qo'chqor buni bolasi. Ey, akalar, buni uni qarang, onani, ey. Buni uni qarang. Ey. Tishni qarang, Mana tishni. tishi ham qilich, akalar, buni uni qarang. Ey. Inson qo'chqori ham mashina bolasi-da. Ha, mana Qo'chqor. Ona bola, ona olib kelingchi, olib kelingchi. Ushang Umidjon, Umid, ushang. Akalar, bu buni bolasi ikkovini xillanglarchi. De hamda o'tkazingchi. Haligilarni ham ko'rsating. Mana. Bu tomonga qarating, dumbasini. Mana bunda ana shunday ushang, hey, ushang xillanglarchi ikkov. Ina bolani qarang akalar. Belida arangi bor edi. Ha, ikkalasini ham qarang. Qo'chqor bilan akalar mana shu ona bola ekan lekin. Insofli bola. Azamjon, Ö. boraman dedimmi? Yahvarasi haqiqatdan. Ikkovini lekin mana ajrata olaman desan, lekin narxi balandroq. Balandroq bo'ladi. Balandroq. Qo'ydi bir havasga boqasiz lekin buni qarang. Ikkovini bor. Ha. Bularni aytaman, qo'l tashlang. Ikkovini 20 millionga beraman. Ikkovini ya. 19 millionga olsin. Bir baraka ashton qo'yvanchi bir yurishini ko'raylikchi mana akalar. Qo'chqori ham o'sha, ey. Niyasi bor, qo'y Mana so'rag'an akalar. obunachimiz nechta Azamjon? O'ta serob obunachilar. Niyasi bor qo'y Azamjon kelmaydi, hech kimga kelgani yo'q Azamjon. 3000 dollar, 4000 dollar qo'yyapti Azamjon. Bugun- Mono zoti bor, lekin mononi bor Azamjon. Qo'ylar yirik Menda ekan. soni serob 150 Sotish kerak. 150 ta oshiqroq arashan qo'y kelgan Azamjon. Ha. Xudo xolasa iloji boricha Sotish kerak. Charchoq o'shoncha. Sotish kerak buni akalar mana. Charchoq o'shoncha. Like deb bosib qo'ysa obunachilarimiz. Azamjon 100 ta qo'yim bor. 150 ta qo'y qo'yyapman yanangizga. Ha. 150 ta qo'y qo'yyapman. Appga olish oson emasda. Bitta like-ni bossang, hoji aka shaytiga. Yurakdan sizga Qora qo'y emas, arashan qo'y olib keldim, hoji aka. Joningiz sog' bo'lsin. Insonlar videomiz sal kech ochadi. 24 soat uxlamay qo'y sotasiz bugun. Uxlamay, uxlash yo'q, Azamjon. Bugun qo'y sotasiz. Yoshlikda ish qilish kerak, uxlash umuman Yo'q. Azamjon, ha. Bo'ldi, gap yakala. Shaytiga ham bitta laykni bosib qo'ying. Xudo xohlasa. Yoshlikda soqqani bosish kerak, Azamjon. Bo'ldi, gap yo'q. Kechasi 11, 12, 1 mi? Aka, siz Koreyada ishlayapsizmi? Telefon qilavering, Azamjon. Bemalol. Ha, WhatsApp, o'sha Rossiyadagilarimiz Telegram, WhatsApp bor. Bo'lsa ishlayapmiz. Bir aka, akalar. Uxlash umuman yo'q. Inson bola bunday qilaylik, endi kimdir bunda menga bittasi yo'qdan to'rttasi yaxib qoldi qo'yni ichida. Bittasi yaxdimi? Qo'l tashlang. Kel unashamiz, yaxib qolishi mumkin-u, to'rtta beshtasi. Qo'l tashlang. Kelishiladi nar, hoy. Bitta, ikkita kimdir 14 tasiga pul aytayotgan. Hop. Bitta odam bitta qo'yga pul aytadi, Azamjon. Kelishaveramiz, telefon qilasizmi? Bir aka, akalaman. Telefon qilsa kelishiladi narxi. Azamjon, qo'y Kelib- demasin. Ha. Ayiq olyapman, sigir olyapman deb. Deysizmi obunachilar? Mana akalar, buni qarang, mashalloh. Siz bilan bizni ham ko'radi, mana qo'ylardan boqishni Azamjon, nasib molda qilsa. qo'ydan bor, hammamizga nasib qilsa bitta ferma ochib olib baqish. Haqiqatdan akalar, xudo xohlasa laykni bosib turavering. Yo'masam, inson bola keyingi partiyalarni boshladikmi? Keyingi partiyalar boshladi. Bo'ldi. Bo'g'ozlardan bor yana. Nima deydi? Yo'masam keyingi partiyalar akalar, shoshilib aloqaga chiqavering. Zo'rlari keyingi partiyaga. Yo'masam biz keyingi partiyalarimizga juda noyob. Ikkinchi partiyaga Azamjon 15 ta sovg'a, yo 16 ta sovg'a, bitta qo'chqor. Bitta qo'chqor varianti. Akalar, qo'chqorni qarang, voy. Mashalloh. Kommentariyaga bitta mashalloh deb yozib ketasiz. Bu qo'yni ko'rgan obunachilarimiz ishqibozlari akalar, haqiqatdan bugun haqiqat juda nima deydi, qo'yni noyob deydi-yu, haqiqatdan sifatlari udorida. Mana akalar, qo'yni juda noyobini izlayrodingizmi? Mana. Bayda nech bosh? Bayda 17 bosh, Azamjon. 17 bosh. Nechta urg'ochi, nechta qo'chqori bor? Xudo xohlasa 17 ta qo'y, Hop. 16 ta sovg'a. 17 ta. Oldin to'sing, oldin to'sing akalar, qo'ydi. Haqiqatdan bugun o'ta mo'jizaviy variantdan yetib keldi. Qo'ydi bir havasga boqasiz aka, bu qo'ylarni qarang bir. Bugun kanalimiz bor-u, shunday laykni bosganingizda bu tutab ketsinchi aka, shunday laykni tirs-tirs bosing, haqiqatdan bugun bir obunachilar bir maza qilasiz. Hammasi bo'g'oz. Akalar, uni qarang, hammasi yelin tashab qolgan variantlar. Ha, jonivorlar akalar, buni qarang. Hammasi yelin tashab qolgan, lekin legendarniy varianti. Izlaning, qo'ydi zo'rini oling dedi-yu, mana. Hammasi Qirg'iziston, qayerdan kelgan? Qirg'iziston Bishkekdan kelgan. Qirg'iziston Bishkek shahridan kelgan akalar, lekin Lekin sug'urib kelganman, Azamjon. bu qarang, mashalloh. Oldin to'sing, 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 yana to'sing, bitta mana yaxshilab ko'rsataylik yaqinroq. Akalar, lekin qo'ylarga bitta yaxshilab e'tibor bering. Sifatlari zo'r. Shunda qo'ying. Mana aka, qo'ydi legendarniy varianti. Mana aka, qo'ydi bir havasga boqasiz, bir maza qilib. Buni qarang. Xudo xohlasa sog'liq o'tadi, yabishliklardan. Yabishlar haqiqatdan ha jonivor. Mana. Insonli bola, bunday gap, videoni cho'zmaylik, narxi buni tamom. Narini aytib qo'yaylik, Azamjon, xudo Hop. xohlasa 4 tish 6 tish qo'yaylik hammasi. 4 tish 6 tish yosh. 4 tish 6 tish xudo xohlasa. Mana akalar, qo'ydi to'sing oldini. Mana akalar, 4 tish 6 tish. Lekin hammasi naq akalar, bo'g'ozdagi bilinib qolgan variant. Buni qarang, bir havasga boqasiz, bir maza qilib. Mana aka, qo'ydi legendarniy variant. Izlab yuradingizmi sifatligidan deb 16 ta sog'liq bitta qo'chqor variantidan. Sifat qarang, sifatni. Insofli bola, qo'ylarni ham o'zi quvurib ko'rdingiz mana. Charchatib Charchatib mana. Qamab ol, bunday qilib video qilsa ham bo'lar ekan-u. Qo'ylar udor hammasi o'sha. Maza qilib boqishadi hammasini bir joyga, xudo xohlasa. Qorin tashab qolibdi hammasi. Mana Hammasi akalar. qorin bo'g'oz xudo xohlasa hammasi. Azamjon. Qo'chqori ham ichida yurgan akalar. Mana uni qarang, sifatlari udor. Lekin haqiqatdan bir maza qilib boqasiz, Soch tog'a qo'ydi zo'r. Bir telefon qiling, ishni bitiring. Va insofli bola. Va Azamjon. Bunday qilaylik. Bugun video sal kechroq tushadi, 24 soat. 24 soat va 30 soat ham telefon qilishsa uxlash yo'q umuman. Uxlash yo'q. Ha, telefon qilishaveradi. 28 soat ham telefon qilishaversin. Xudo xohlasa Azamjon. Narxini gapiring Narxini, tamom. Keyin. mo'lvaru. Yorvoring obunachilarimizga. 85 gacha Azamjon. Hop. 85 gacha Hop. 85 chiqadi. Xudo xohlasa ular narxini Azamjon 6 million 7 million emas. Buni bir joyga olishadi 5 million 600 mingdan. 5 million 500 mingdan bo'ldi. 5 million 200 mingdan. Yorvoring, ey, bundan keyingi partiyani yorvoring deb, bundan oldingi partiyada katta gapiryapti turdingiz. Yorvoring. 5 million 400 mingdan. 5 million 300 dan sizniki emas. Barbar aka. Ey, mana akalar 5 million 300 ming so'mdan ketdi. O'ylanmay aloqa chiqing, Hoji tog'a. Mana qo'ydi legendarnisi. Buni qarang. Ey, Ko'rsatib qo'ying. oq yuzlari va insofli bola qo'ydi qarang aka mana. Ey, mana Ey, bu yoqda KG KG. baldorlari bor, hammasida Mana Azamjon. akalar, KG variantlar. KG baldorlari bor. Soni 16 bosh soliq dedingiz bu yerda. 15 bosh sovliq ekan Azamjon. 15 bosh sovliq akalar. Ha, 15 bosh sovliq akalar. Xudo xohlasa bitta qo'chqori bor. Bemalol aloqa chiqing, qo'ydi легендарный variantlar. Bemalol telefon qiling. 24 soat. Voy, videoni oxirigacha ko'rsiz. Oxirida 2,5 million ham qo'yim bor. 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 Bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa bo'lmasam biz keyingi partiyalar boshladik. Доставка lari-chi? Доставка si Toshkentgacha qilib beraman. Xotirjam. Hammasini bir joyga olsa o'ylanish umuman yo'q. Bir baraka. Akalar, xudo xohlasa telefon qilib Azamjon 5,5 milliondan tanlab olasiz. Tanlab olishaversin. Ha, 5 6 olsa Azamjon. Bo'ldi gap akalar. Bemalol tanlab ko'rib olaverasiz. Bo'lmasam keyingi partiyalar. Bo'ldi, keyingi Tamom partiyalar akalar, Azamjon. shoshilavering. Insofli bir meni hozir qo'chqori, nima qo'chqori qolib ketdi, narxini aytmadingiz. Qo'chqor narxi Ya sotilmaydimi u? Yo'q, qo'chqor sotilaveradi, sotilmaydi, yo'q, sotilaveradi demagan. Hop. Qiziqishsa Azamjon 8 millionga beraman qo'chqor. Bir baraka akalar, mana bo'yi 85, 8 millionga bo'lsa qo'chqori ham ketaveradi. Buni uni qara, qo'chqorda легенда variantlar. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling, xudo xohlasa Eng qo'ydi baraka, zo'rlar. xudo xohlasa Tamom, qo'chqor. Bo'ldi. Hoji aka, siz boru ekazakchi qo'yga ham to'ydingizmi? Ey, arashani kerak emas. Qora qo'yni kashtandi boru 300 qilib qo'ydim. Voy! Mo'jiza qilib beraman bugun. 300-chi? 300 qo'ydi, narxini eshitib turing azam. 2000 dollar, 20 million emas. 15 million so'mga. Joning sog' bo'lsin. Akalar, eshit qarang, ey. Do'ppili bolamda yurgizing, ey. O'zingiz ayting, bu inasi oriq, bu uchazak emas deb o'ylayapti. Ha. Mana inasini ko'ryapsizmi? Inasi endi uchta bola boqish uchun insofli bola. Uchta bola boqish uchun bori, uchta bola boqish odamga ham oson emas, Azamjon. Buni qarang, bolalarning yeyishini qarang, insofli bolaga haqiqatdan uchazakchini mo'jizaviy variantda yetib keldi. Buni qarang. Azamjon laykni bosib, подписка ni qilsin. Ha. Hoji aka, uchta qo'yimda bolasiga layk bosing, uchta layk. Sizni ham qo'lingizdan aynan qo'ylardan tug'ib beraversin, obunachilarimiz qo'ylardi. Bari mondaq qo'yda hammamizga ferma qilib baqish nasib. Joningiz sog' bo'lsin akalar. Inshaalloh. Nima deydi? Obunachilarimizga mana shunaqa qo'ylardan xudo xohlasa nasib qilsin, 3 ta 3tadan tug'ib berib tursin obunachilar sizni qo'yingizni ham. Laykni bosgan obunachilarimiz uyida haqiqatdan 3 ta 3tadan tug'ib berib tursa mana qo'ylardan xudo xohlasa. Bolalari bitta qo'chqor, ikki so'liq. Bitta qo'chqor, ikki so'liq. Ikki so'liq. Buni qarang akalar, mana. Ko'paysin ta, bular xudo xohlasa 3 tadan tug'ib bersa ham Azamjon, 3 ta qo'y Azamjon bir yilda Qo'y bosib ketadi uyda. Ha, Bu yoqqa yuring. Bir yil baqsa Azamjon mana shu 4 ta qo'yimda 25 ta qo'y xotirjam bo'ladi. Bo'ladi. Mana akalar, buni uni qarang. Aka. Aka. Men buni bo'y haligi o'ta katta ishlaydigan hoji akalarimga tavsiya qilmayman. Hop. Buni kambag'al shu yangi uchastkaga chiqqan endi nima desa bo'ladi? Pulni ko'paytiraman degan akalarimizga. Yangi uchastka akalarimizga Azamjon ko'chaga shuni chiqarib yuborsa ham tovuq tutib yeb kelaveradi Azamjon bu ko'chadan. O'zi uyga qaytib kelaveradi. Pishig'inasi. Inasi nechinchi tug'ish insofli bola buni. 4 chiqar Azamjon. Tishini ko'rsating bo'lmasam, реально tas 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 mana. Akalar, Xolos. ey, yana bir 5 yil bolasini olib yuraverasiz. Azamjon Yeb 5 ichib yil emas, qo'y 18 tagacha tug'adi Azamjon. Qo'y 18 tagacha Yeb ichish tug'adi. Zo'r bo'lsa, xudo xohlasa mana qo'ydi bari og'an odam Azamjon shu 10 yil, 15 yildan keyin Azamjon biz 30-40 ga kirganmiz ham Azamjon bizni duo qilishadi Azamjon. Qancha o't berasiz bo'ldi tamom. Ey, Mitinchkin. Mitinchkin yo'q. 100 ming olsam ham 400 ming o'taman. Buni 500 ming so'm o'tib beraman. Bir baraka. Akalar mana, ey, bo'sash insofli bola marta bo'lsin. 14 million 500 ming so'mga uchazak ona bola. Obdanga rahmat deb yaxshilab подписка ni bosaman. O'ylanmay. Bugun shu videomizni bir 20 mingta odam ko'rsinchi Azam. Bugun ha? Bo'ldi gap. Aka, xudo xohlasa shoshiling. Доставка sichi? Доставка si mana shu vodiy bo'ylab. O'ylanmasdan. Toshkentgacha qilib beraman hoji aka. Bo'ldi Samarqandgacha gap yo'q. qilib beraman. Akalar, xudo xohlasa Kelishilgan holda. shoshilib telefon qilavering. Juda noyob uchazak ona bola. O'ylanma 24 soat ish vaqti deyapti. Yo'masam keyingi partiyalargami? Tamom akalar, yo'masam keyingi partiyalar. Shoshilinglar. Mana akalar, sizga bundan zo'rini topa olmadim dedi aka. Mana qo'ydi. To'g'li elitalar qo'chqorga qo'shishga tayyor variantdan boqaman. Azamjon, udoridan bormi dodingizmi? Qo'ydi легендарный variantlardan yetib keldi. Ana shu insofli bola bugun trendda bo'laman deyaptilar. Mana uni qarang. Azamjon O, aytadi-yu, hoji aka sizga sarig'i yoqmaydimi? Qorasidan to'dim. Qorasi yoqmasa sarig'idan to'dim hoji aka. Mana uni ko'rsatib. Mana aka. Mana uni qarang. Mashalloh, jonivar yuzini qarang. Voy. Yuzlari ham noyob va insofli bola. Bu tumorlari ham qarang, bo'ynida. Tumarlari bilan. Egiz tumarlar bilan Buni egizakchi qarang. Azamjon. Ekazak. Bilasiz, menga shu ekazakchi noyoblardan keladi, Azamjon. Ekazak, uchazaklardan, ha. Shaytiga bitta laykni bosmasangiz, siz odam bodam emas ekansiz deyman. Ha. Dangali gap. Tars etsin. Laykni ham bosib qo'yishsa, qanchadan qo'y chiqarasiz bugun, hop? Azamjon, bekorga ham qo'y qo'yib beraman, Azamjon, kerak. Joning sog' bo'lsin. Mana obunachilarimiz. Portlataman dedim. Portlaydi. Ey. Pacha bo'ladi. Nechta bu yerda? Xudo xohlasa 6 dona. 6 dona. Hammasi sog'liq. Narxini eshitsangiz, insofli bola, 3,5 milliondan qo'yib borma deb berasiz. 3,5 millionda. 3,5 milliondan mayda to'qliq o'zi sog'liq qo'yib Ey. beraman, Azamjon. Insofli bola 6 dona ya bu yerda. 6 dona. Necha oylik bular? Xudo xohlasa, Azamjon, 5 oylik qo'zg'aladi. 5 oylik. Yemoq ichmoq sog'ligi. Yemoq ichmoq, Azamjon, bir haftaga javob. Xotirjam. Ha, Soni 6 bosh ekan mana. 3 kun, 4 kun deyapti ekan, Azamjon. Hop. Ey, mol olgan odam, Azamjon, bu pulni qiynalib to'yapti-da. Hop. Buni bir haftaga chiroyli qilib yedishchisiga Ha. joniga garantiya bermayman. Hop. Oyog'ini sindirib qo'ysa ham meni bo'ynimga emas. Hop. Endi, Azamjon, yeb ichishga garantiyasini beraman. Boshqa epiga garantiya beraman. Borganda uni ko'rib oladi. Hop. 6 tani, lekin, Azamjon, narini pachaq qilib beraman. Bo'ldi, gapiring. 3,5 milliondan emas, 34 dan beraman. 3 milliondan doning, ey insofli bola siz. Voy, Azam. Trenddagi bolasiz, tamom, ey. 3 milliondan yorib yuboring bir obunachilarimizga, tamom, ey, ha. 3 milliondan qayda qo'yib beradi? Siz berasiz-da. 3 milliondan? Ha. Unaqa qilib aloqa qilmangda, aka. Hey. 3 milliondan emas. Qidan chiroyli o'tmasang, 100 mingni o'tsang sizga yarashmaydi, ey. Oldi 3 million 300 mingdan. 3 million 200 mingdan, ey. Azamjon, mana uni bor. 3 million 200 mingdan chiroyli qilib qo'rasak ham beraman bor. 3 million 100 dan sizniki ham emas, bizniki ham emas, tamom. Bar baraka, ey insofli bola, eshittiring. Bu narsa baraka topolmayapti ham. Tamom, bo'ldi, bar baraka, rozimisiz? 3,5 milliondan Yo'q, qo'y qolmadi. eshittiring, maslahat sotishmi bugun? Tamom, bar baraka, ey. Bar baraka, akalar, ey. Shoshilib telefon qilavering insofli bolaga. 3 million 100 dan arashan qo'zlar yetib keldi. Qo'zini qara. Mana akalar, dastlabkasichi Dastlabkasi, Azamjon, Toshkentgacha. 24 soat bemalol. Vodiy bo'ylab. Ey, o'ylanmay. O'ylanish umuman yo'q. Bo'ldi gap, akalar. O'ylanch, o'ychi o'ylaguncha tavakkal tas ishni bitirsagan, o'ylanmay telefon qiling. 3 million 100 mingdan hech kim qo'yib bera olmaydi-da. Kimda bor? Sizda bor. Insofli bolada bor. Insofli bola trenddagi. Hey, mol qo'ydi bor. Kim bo'lsa ham, Azamjon, mashq qo'ydi. Shu erta bahorgacha bahsini, xudo xohlasa, Azamjon, bitta qo'chqorni qo'shib qo'yadi. Qochadi. Bolani zo'r beradi qo'ydi, Azamjon. Bo'ldi, gap yo'q. Shoshilib telefon qilavering, aka. Qo'ymasa, Azamjon, Qirg'izistonni qo'ydi. Buni qo'ydi, olib olish oson bo'lmayapti. Bo'ldi, gap. Akalar, shoshilib telefon qiling. Noyoblari bizda. Yo'masam keyingi partiyalar. Mana sizga bundan zo'rini topa olmadim deganda monondaqa variantlarini udaridan keldi. Ey, insofli bola. Azamjon, qo'chqor ko'rdingizmi? Ayiq polvon edi, Azamjon. Sutga to'yg'on va yash, yash ham o'ta yash, Azamjon, o'g'il. Buni qarang, ey. Shu zotga garbanos ko'rdingizmi? Qo'zim bu hali insof qo'zi bu. Qo'yib yuboringchi, qo'yib yuboring. Qo'zi 8 Mana aka, qo'zini qarang, ey. Nima deydi? 8 oylik qo'chqor. Buni qarang, garbonosli variantidan. 6 oylik sog'liq qo'zilar, Azamjon. 6 oylik sog'liq qo'zi. Dumbalarini aka, tikka dumba, razrez. Buni qarang aka, mana. Qo'zilar ham ayiq polvoni, insofli bola. Xudo xohlasa, Azamjon, qo'ydi o'sha eng yabishniylari, Azamjon. Yabishlar Yarichkalar. haqiqatdan yarichkalar, ey. Havasga boqaman dedingizmi aka? Qo'ydi qarang, ey. Bununi Buni qarang, mana. Buni qarang, ey. Aka, bu dumbalarini qarang. Haligi o'zi tularman sortdan deydi, dumbalari yaltir variantida. Dumbalarini qarang deydi, Azamjon. Mana aka. Xudo xohlasa zo'rlarida arashan. Tozalarida. Kashtan, xudo xohlasa. Insofli bola, bunday qilay, videoni cho'zmaylik. 3 ta sog'liqni necha pulga berasiz? Qo'chqorni necha pulga berasiz? Tamom. Azamjon, xudo xohlasa qo'chqorni eshitib turing. 4 million 800 mingga beraman. Hop. Sog'liqlarni 3 million 600 mingdan beraman. Ey! 3 million 600 mingdan sog'liqlar. 4,5 million qo'chqor, 3,5 dan sog'liq. Tamom, vassalom. Barbaraka. Barbaraka. Qanchadan? Bo'ldi, 3,5 milliondan sog'liqlar, 4,5 million qo'chqor. Barbaraka, akalar. Mana bo'lsa shunchalik bo'lsin, arzonidan bo'lsin degan akalarimizga videomizni jo'natib qo'ying. Qo'chqorni qarang aka mana. Oxirgi partiyamiz, Azamjon. Ey, o'ylanmay aloqa ochib qo'ying. Tirs tirs. Bo'ldi, gap yo'q. Bundan bitta oldingi partiya. Shoshilavering akalar, yo'masam keyingi partiyalar. 24 soat aloqadasiz. Azamjon, xudo xohlasa Qo'yilgan raqamlarga bemalol aloqa chiqishaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, bemalol aloqa chiqib qo'ying. Yo'masam keyingi partiyalar. Tamom. Akalar, siz kutgan qo'zilar mana, ey aka. Ha deb ham kelavermaydi bundaqa noyobi. Qo'zini qarang, qo'zini sifatda. Maşallah dedi Azamjon, xudo xohlasa ey. O'sha Azamjon o'ta beg'ubor, to'rayli qo'zilar Azamjon. Narxini eshitsangiz miyangiz qisadi hoji aka. Narxini eshitib obunachilar bir maza qilsa insofli bola. Azamjon buni narxini bor, ishaning kaptarni narxida qo'yib beraman Azamjon. Kaptarni narxida akalar, buni qarang. Nechta bu yerda? Xudo xohlasa 6 dona. Hammasi urg'ochi. Urg'ochi emas. Buni qarang akalar. Qo'zini qarang, voy. Yeb ichishini qarang, kaltakni ham qaytib tashlayman deyapti aka bu qo'zilar, ey. Bekarga qo'yib beraman, salkam aytdimmi? Bekar narsa qo'yib beraman dedimmi? Ha, Salkam bonusi bor, narxini eshitdimmi? Gapiring tamom. To'rayli qo'zilar eshitib turing. Hop. 2 million 900 ming emas, 2 million 600 ming emas. Uni 2,5 millionni Barbar aka, boshida lavz qilgansizdan insofli bola 2 million 500 dan deb, to'g'rimi? 500 mingdan foydasidan kechdim shular. Barbar aka. Otangga rahmat deb qo'yibsan. Bo'ldi gap akalar, mana shoshiling 2 million 500 dan insofli bolaga trenddagi narxlar, ey. Hadeb ham kelavermaydi aka, bunaqa noyob. Bo'lsa bo'lsin, mana obunachilarimizga bo'lsin. Insofli bola, shoshilishsin. O'ylanmay hoji aka, o'ylanib o'tirishingizcha bu qo'yni olib qoladi bir kishi. O'ylanmay ko'ngil jizzaydimi? Past telefon qiling. Siz boru qiynalib pul to'yapsiz, pensiyani pullardan, do'ppini tagidan chiqaravering pulni bo'ldi. Yetadi mana shu Yetadi. qo'yimga. 2,5 million, ne Azamjon ey? Tovuqni narxi. Tovuqni narxida. Bo'ldi gap akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qiling, o'yincha o'ylaguncha tavakkalchi. Azamjon 6 tasi. 6 ta qo'y. 15 Insofli million bola, Azamjon. bo'lmasam bugungi videolarimiz shular. Oxiri partiyamiz. Bugungi xudo xolasa bosib yaxshi fikrlar yozib qo'ysin. Barbar aka, hali ham like bosmagan bo'lsalar, ha. Bo'ldi. Shuncha odam like bosdi aka, siz like bosmayapsiz. Like'ni bosing. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.